Ahli Instagram, assalomu alaykum. Barchangizga e'tibor bermaysizlar, o'laysiz deyman-ku. Xo'p, bizlar Bogshamol Cityda 11 etajli domni 5-etajda 3 xonali такой chiqqan bitta обзор qilamiz. O'zini kirish qismi bo'lyapti. Гардеробный zona ikki tarafda ham полностью евромонтаж da, hamma uylarimiz раздельный. Sevadigan uy janom bo'laman deb, hammani kuydirasanmi deb maishatni boshlaysizlar, akajon. Jiyanchalimni комната siga e'tibor berasizlar. Akam удобство любой narsa qilgan, такой приятненький. Узел larimiz hammasi раздельный. Ay, bosadigan joyi. Bitta zal studiyachaga e'tibor berasizlar. Akam мягкий zona. Mana bu yerda yana мягкий zona. Кухня, удобство, hamma narsa mavjud, mavjud. Akajonim, nima bo'lyapti deyapsizmi? Xo'p. 52 kvadrat. Студийный variant, 3 xonalik, investitsiyaga juda ham zo'r. Soqqa soqqa uradigan joyi. Narxiga keladigan bo'lsak, 69 ming so'rayaptilar. Sunnatiga kamroq savdosi bor, hammasi deydi Samarqandliklar.